O'zbekiston iqtisodiy islohotlar sarhisobi va istiqboli mavzusidagi forumning yakuniy kunida so'nggi 5 yildagi iqtisodiy islohotlar bo'yicha O'zbekiston tajribasini zamonaviy usullar yordamida tahlil qilish hamda istiqboldagi islohotlar yuzasidan fikr almashinib, banklar hamda mas'ul tashkilotlar o'rtasida shartnoma va memorandumlar imzolandi. Forum Jahon banki va Osiyo taraqqiyot bankining ko'magi va yuqori darajadagi ishtiroki bilan o'tkazildi. Unda 300 ga yaqin O'zbekiston hukumati, xalqaro biznes va moliyaviy hamjamiyatlar, xalqaro va mintaqaviy ko'p tomonlama rivojlanish institutlari, siyosatshunoslar, nodavlat tashkilotlar va xalqaro ommaviy axborot vositalarining vakillari ishtirok etdi. Bugungi forumda imzolanadigan ISTA hujjatlari va memorandumlar ushbu kompaniya va milliy valyutaga o'girish maqsadida o'sha xorijiy valyutaga bo'lgan bog'liqligimizni kamaytirish maqsadida qo'yilayotgan ilk qadamlardan hisoblanadi. Bu ISTA dokumenti xalqaro o'sha swap operatsiyalari, derivativ operatsiyalarini xalqaro kontragentlar bilan birgalikda operatsiyaga kirish uchun tartibga solib beradigan standartlashtirilgan dokument hisoblanadi. Bu bizi zamonaviy uslubda xorijiy kontragentlar bilan, jumladan JP Morgan, ICBC, TCX va bundan tashqari MKB banklari bilan shu derivativ transaksiyalarga kirishimiz uchun yo'l ochib beradi. Forum iqtisodiyotni erkinlashtirish maqsadlarini saqlab qolish va yanada ochiq, xalqaro integratsiyalashgan va raqobatbardosh bozor iqtisodiyotini qurish rejalarini ko'rib chiqish uchun o'ziga xos platformaga aylandi. Unda Moliya vazirligi, O'zbekiston Milliy banki, Agrobank, Asaka bank, O'zsanoat qurilish banki hamda Osiyo taraqqiyot banklari xalqaro biznes va moliyaviy hamjamiyatlar o'rtasida shartnoma va memorandumlar imzoladi. O'zbekiston iqtisodiy forumi doirasida Milliy bank tomonidan Germaniyaning Deutsche banki bilan 7 yildan ortiq bo'lgan muddatga 100 million dollarlik shartnoma imzolandi. Bu shartnomaning imzolanishidan asosiy maqsadi bankimizning kichik va o'rta biznes sohasidagi mijozlarini moliyalashtirishga va undan tashqari servis sohasini rivojlantirishga yo'naltiriladi bu mablag'lar. Bundan tashqari Safkombank banki bilan 50 million dollarlik shartnoma imzolandi. Bu shartnoma doirasida kichik biznesni savdo operatsiyalarini moliyalashtirishga ishlatiladi. Bu forum rivojlanib borayotgan respublika uchun juda muhim tadbir. Birinchidan, ushbu forum dunyoga ochilgan davlat haqida bizning bilimlarimizni oshirishga xizmat qiladi. Albatta, biz uchun respublikada ko'p imkoniyatlar bor. Bugun biz O'zbekistonga investitsiya olib kiradigan turli tashkilotlar bilan shartnoma imzoladik. Bu forum doirasida respublika dunyo davlatlaridan juda ko'plab kapitalni olish imkoniyatiga ega bo'ldi. O'ylaymanki, kelgusi yillarda O'zbekistonda yana ham katta imkoniyatlar yuzaga keladi. Bitta loyiha turli katta loyihalarga aylanib ketishi ham mumkin. Shu tariqa forum o'z yakuniga yetdi. Uning ishtirokchilari esa o'z oldilariga makroiqtisodiy islohotlar, davlat ishtirokidagi korxonalar transformatsiyasi, kapital bozorlarini rivojlantirish, davlat ishtirokidagi banklar transformatsiyasi, davlat xususiy sheriklik loyihalari va xususiylashtirish kabi islohotlarni amalga oshirishni maqsad qilib qo'ydi.